Assalomu alaykum hurmatli tele tomoshabinlar. Assalomu alaykum ko'rsatuvimizning ishtirokchilari. Yoshlarga ish bering talk show'siga xush kelibsiz. Hurmatli ishtirokchilar, hurmatli tele tomoshabinlar, bugungi kunda ko'pgina yoshlarimiz xorij oliy ta'lim muassasalarida o'qib, diplom olib kelishmoqda. Mana shu diplomlarini nostrifikatsiyadan o'tkazgandan keyin albatta ular ishga qabul qilinadi. Yoshlarimizga, umuman aholiga, tele tomoshabinlarga bu borada olib borilayotgan ishlar haqida batafsil, to'liq ma'lumotlar berib o'tamiz. Bizga kelgan murojaatga ko'ra, hozir shu murojaatni qisqacha o'qib beraman va tegishli idora vakillaridan bu haqidagi javoblarni eshitamiz. Namangan viloyati Chust tumani Hisorak shahar fuqarolar yig'ini Baxt ko'chasi 3-chi uyda yashovchi Saodat Usmonovadan murojaat kelgan. Qirg'iziston Respublikasining O'sh shahridagi O'zbek Qirg'iz universitetining ingliz tili fakultetiga 2006-yilda o'qishga kirgan va oliy ta'limni bitirib, keyin 2014-yilda ayni shu oliy ta'lim muassasasining magistrlik diplomiga ham ega bo'lgan. Diplomini nostrifikatsiyadan o'tkazish uchun 2015-yildan 2017-yilgacha 4 marotaba davlat test markaziga imtihon topshirgan. Bu yerdagi O'zbekiston tarixidan imtihon shartlari juda og'ir bo'lganligi uchun imtihon topshiruvchi 80 dan ortiq yoshlardan faqat 5 ta yoki 6 tasi o'tgan xolos. Endi murojaatchining aytishiga ko'ra, u yashab turgan joyda maktablarda ingliz tili o'qituvchisi yetishmaydi. Lekin Saodat Usmonovaning diplomi nostrifikatsiya qilinmaganligi uchun oliy ma'lumotli magistr bo'lsa-da ishga kira olmay, bugungi kunda ota-onasining qaramog'ida nochor holda yashamoqda ekan. Saodat Usmonova bir necha tashkilot va idoralarga, ya'ni 14 ta tashkilotga murojaat qilgan. Hatto 14 ta tashkilot nomlari keltirilgan. Lekin shu paytgacha muammosi hal bo'lmagan. Maktub so'ngida yosh mutaxassis murojaat qilib charchagani, u izlagan adolat qachon qaror topishi. Idoralar esa har doimgi natijasiz javoblarni berayotganligini yozadi. Shu o'rinda aytishimiz joizki, xorij davlatlarida ta'lim olib kelib, bugungi kunda bizga murojaat qilgan Saodat Usmonovadek yoshlarimiz ko'plab topiladi. Maktub egasi diplomini nostrifikatsiya qildiradigan yoshlarga yengillik berilsa, shuncha mutaxassislar yillar davomida qiynalib, ishsiz yurmasdi deya bu tizimga keskin o'zgarishlar kiritilishi kerakligini taklif qiladi. Darhaqiqat aytishimiz mumkin, bizni dasturimizga ham ayni shu mazmunda boshqa murojaatlar ham kelib tushgan. Hozir vaqtimiz hisobga olib men u murojaatlarni aytmadim, bitta misol keltirdim. Bu sohada albatta boshqa sohalarda bo'lganidek islohotlar davom etmoqda. Mana shu murojaatchimizning shu savollariga, e'tirozlariga javob bersangiz, masalan, o'sha nima bir munosabat bildirasiz? Albatta, yuqoridagi fuqaroni murojaatidagi holatga nazar tashlaydigan bo'lsak, ma'lumki, respublikamizda xorijiy davlatlarda ta'lim olganlik to'g'risidagi hujjatlarni tan olish va uning ekvivalentligini belgilash amaliyoti 2000-yildan joriy qilingan. Vazirlar Mahkamasining 2000-yildagi 25-iyuldagi 283 sonli qarori bilan nizom qabul qilingan va mana shu nizomga muvofiq amalga oshirilib kelinadi. O'tgan yillar mobaynida xorijiy davlatlarda ta'lim olganlik to'g'risidagi hujjatlarni tan olish va uni nostrifikatsiyalash jarayoni Davlat test markazi tomonidan amalga oshirilib kelingan va o'tgan yili 2017-yil 18-iyulda Vazirlar Mahkamasining 515 sonli qarori bilan Vazirlar Mahkamasi huzurida ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi tashkil etilib, bu vakolat inspeksiyaga o'tkazilgan. Mana shu yillar davomida albatta respublikamizdagi oliy ta'lim muassasalarida kadrlar tayyorlanishi, yuqori malakali kadrlar tayyorlash bilan bir qatorda xorijiy davlatlarda ham respublikamiz yoshlari ta'lim olgan va ularni olib kelgan ta'lim to'g'risidagi hujjatlarini belgilangan tartibda nostrifikatsiyalash amalga oshirilib kelingan. Endi aynan mana shu holatga keladigan bo'lsak, aksariyat holatlarda
fuqarolarimiz o'sha yetarli darajada yuqori sifatli ta'lim olmaganligi natijasida aynan mana shu nostrifikatsiyalash jarayonidagi belgilangan maxsus sinovlarni topshira olmaslik sabablariga duch kelishadi. Ya'niki davlat inspeksiyasi huzurida tegishli manfaatdor vazirlik idoralar bilan birgalikda sohalarga aloqador bo'lgan 5 sohada maxsus ekspert komissiyalari shakllantirilgan va mana shu ekspert komissiyalari tomonidan fuqarolar ariza bilan murojaat qilinganda ularning hujjatlari maxsus ekspertizadan o'tkaziladi. Bir oy sohalar bo'yicha shakllantirilgan ekspert komissiyalari tomonidan bir oy muddat ichida hujjatlar maxsus ekspertizadan o'tkazilib xulosa beriladi va mana shu xulosalarida maxsus sinovlarni topshirish belgilab beriladi. Endi maxsus sinovlar shu o'tgan yillar davomida aynan bu murojaatchi fuqaromiz pedagogika sohasida ta'lim olganligi, ya'ni ingliz tili filologiyasi bo'yicha ta'lim olganligini nazarda tutgan, bizda O'zbekiston Respublikasida umuman o'z nostrifikatsiyalash amaliyoti bu O'zbekistondagi shu ta'lim hujjatlariga ekvivalent, ya'ni tenglashtirish nuqtai nazardan qaralganligi uchun ham O'zbekiston Respublikasining oliy ta'lim tizimidagi davlat ta'lim standartlari, davlat talablarida aynan yakuniy davlat attestatsiyasi O'zbekiston tarixidan belgilanganligi va pedagog kadrlarimiz kelajakda yoshlarga ilm berishini hisobga olgan holda mamlakatimiz tarixini bilishligini nazarda tutgan holda ekspert komissiyasi odatda pedagogika sohasida O'zbekiston tarixi fanidan maxsus sinovlar va o'zining mutaxassislik fanidan maxsus sinovlar belgilab berishadi. Endi mana shu maxsus sinovlar albatta bu O'zbekiston Respublikasining oliy ta'lim tizimidagi tasdiqlangan namunaviy o'quv dasturlari va shu o'quv dasturlari tavsiya etilgan darsliklar, asosiy darsliklar asosida tuzilgan test savollari. Bu savollarga bemalol demak o'sha darsliklar asosida tayyorgarlik ko'rib topshirishi mumkin. Endi shu yerda yana men bitta narsani aytib o'tmoqchimanki, albatta bu sohada yengillashtirish, soddalashtirish va yanada bu tizimni takomillashtirish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Xususan 2017 yil 3-aprelda Vazirlar Mahkamasini 173-sonli qarori qabul qilinib, bu qarorga muvofiq o'sha xalqaro tan olingan tashkilotlar tomonidan e'lon qilingan reytingda 1-500-talikka kirgan ta'lim muassasalarining hujjatlari maxsus sinovlarsiz to'g'ridan-to'g'ri nostrifikatsiyalash amaliyoti joriy etildi. Undan tashqari maqsadli ravishda tasarrufida oliy ta'lim muassasalari bo'lgan vazirlik va idoralar tomonidan maqsadli kadr tayyorlash uchun yuborilgan yoshlarning hujjatlari ham to'g'ridan-to'g'ri maxsus sinovlarsiz nostrifikatsiya qilish amaliyoti joriy qilindi. Va shuningdek aynan mana shu vakolat davlat inspeksiyasiga o'tkazilgandan keyin mavjud test savollari bazasi yana qayta ko'rib chiqildi. Bundan tashqari aynan mana shu savollar bazasini yangitdan shakllantirish maqsadida 20 mingdan ortiqroq barcha fanlar sohalar bo'yicha mutaxassisliklar kesimida savollar bazasi shakllantirildi. Birgina statistik misolni keltirishimiz mumkin. Masalan, o'tgan 2017 yilda yil davomida xorijiy davlatlarda ta'lim olganlarni 483 nafarini hujjatlari o'rnatilgan tartibda nostrifikatsiyadan o'tkazilib, tegishli guvohnomalar rasmiylashtirib berilgan bo'lsa, birgina 2018 yilning o'tgan 5 oy davomida 441 nafar fuqarolarning ta'lim hujjatlari nostrifikatsiyadan o'tkazilib, tegishli guvohnomalar rasmiylashtirib berildi. Ya'ni o'tgan yilga nisbatan deyarli 2 barobarga o'sish ko'rsatkichlari mavjud. Ya'ni bu o'sha sohalar bo'yicha savollarni birmuncha yengillashtirilganligi va qo'yilgan talablarni soddalashtirilganligi. Bundan tashqari bugungi kunda yana bu jarayon davom etyapti va nostrifikatsiyalash jarayonini yanada soddalashtirish maqsadida Vazirlar Mahkamasining qaror loyihasi tayyorlanib, bugungi kunda Vazirlar Mahkamasiga kiritilgan, yaqin kunlarda tasdiqlanish arafasida turibdi va bu qaror qabul qilinadigan bo'lsa yana bir qator yengilliklar yaratiladi. Birinchidan, demak, 1992 yilgacha o'qishga kirib, xorijiy davlatlarning ta'lim muassasalariga o'qishga kirib, mustaqillik yillarida tugatgan bitiruvchilarni diplomlarini ham maxsus sinovlarsiz to'g'ridan-to'g'ri nostrifikatsiya qilish kiritilyapti.
Undan tashqari, o'sha yuqorida aytgan xalqaro tan olingan tashkilotlarning birinchi 500 taligiga kirgan ta'lim muassasalari, demak, buni 1000 talikka ko'tarish masalasi qo'yilgan. Ya'ni birinchi 1000 talikka kirgan ta'lim muassasalarining hujjatlarini sinovlarsiz nostrifikatsiya qilish amaliyoti joriy etilyapti. Undan tashqari, demak, bir qator sohalarda belgilanadigan maxsus sinovlar bekor qilinyapti. Faqat suhbat asosida nostrifikatsiyalash jarayoni kiritilyapti. Bu ham, demak, yanada shu tizimni soddalashtirish va fuqarolarga ko'proq qulaylik yaratish. Bundan tashqari, 1-iyundan boshlab, 2018-yil 1-iyundan boshlab davlat xizmatlari markazlari orqali davlat xizmatlari joriy etildi. Ya'ni xorijiy davlatlarda ta'lim olganlik to'g'risidagi hujjatlarni tan olish va uning ekvivalentligini belgilash uchun arizalar berish davlat xizmatlari markazlari orqali ham amalga oshirilishi boshlandi. Ya'ni fuqarolar viloyat hududlardan poytaxtga, markazga kelib ariza bermaydi, balki o'zini yashab turgan hududida davlat xizmatlari markazlari orqali ariza bilan murojaat qilishi mumkin. Va yana bitta yangilik, demak, mana shu qaror loyihasi kuchga kirganidan keyin belgilangan muddat, ko'pchilik fuqarolarimiz muddat cho'zilib ketishidan ko'p holatlarda shikoyat qilishadi. Demak, mana shu bir oylik muddat teng yarimga qisqarib 15 kunga qisqartirilyapti ekspertiza jarayonlari va hujjatlarni o'rganish jarayonlari. Endi masalan shu huquqshunos kadrlar haqida gap ketayotgan ekan, boshqa davlatlarda huquqshunoslik bo'yicha o'qishi bitirib kelgan mutaxassislarimiz aynan bizning mamlakatimizdagi huquqni muhofaza qiluvchi idoralarda ishlashi mumkinmi va ular tartibi qanday bo'ladi? Albatta, yuqorida ta'kidlab o'tgan nizomga muvofiq xorijiy davlatlarda ta'lim olgan u oliy ma'lumotli bakalavr yoki magistr mutaxassis bo'ladimi yoki o'rta maxsus kasb hunar ta'limiga oid yuridik ma'lumot olib kelgan fuqaro bo'ladimi? Demak, nizomga muvofiq o'rnatilgan tartibda hujjatini nostrifikatsiyadan o'tkazganidan keyin respublika hududidagi, demak, xuddi shu turdagi yuridik ma'lumotga ega bo'lgan mutaxassis bilan teng kuchga ega va belgilangan tartibda albatta faoliyat yuritishi mumkin bo'ladi. Demak, ular sinovlar jarayonida O'zbekistondagi o'sha huquqiy bilimlari sinab ko'riladi. Ya'ni O'zbekistonni albatta huquqshunoslik sohasini faoliyati bo'yicha huquqshunoslik sohasini tugatib kelgan yoshlarimizga ekspert komissiyalari tomonidan yuqorida ta'kidlanganidek O'zbekiston tarixi fanidan va mutaxassislik fanlari bo'yicha, ya'ni o'sha yurisprudensiya sohasini qaysi sohasiga taalluqli mehnat huquqi bo'yicha yoki jinoyat huquqi yoki fuqarolik huquqi va boshqa huquq sohalari bo'yicha ta'lim olganligidan kelib chiqib, demak, mutaxassislik fanlari, ya'ni O'zbekiston qonunchiligidan kelib chiqqan holdagi savollar bazasida shakllantirilgan va mana shu savollar asosida maxsus sinovlar o'tkaziladi. Chunki yuqorida o'zingiz ham ta'kidlab o'tdingiz, albatta, xorijda o'qib kelgan yurisprudensiya mutaxassisligini tugatib kelgan mutaxassis O'zbekiston qonunchiligini bilmasdan turib bu tizimda faoliyat yuritishi qiyin bo'ladi. Shuning uchun albatta O'zbekiston qonunchiligini bilish kerak. Endi shu o'rinda sizga savol, bugungi kunda hamma idoralarda fuqarolar qabulxonasi ishlayapti. O'sha fuqarolar qabulxonasiga inspeksiyaning qancha shikoyatlar kelib tushdi viloyatdagi o'sha sizlari bo'limlaringizni faoliyati ustidan? Masalan, shu murojaatchimiz ham bekorga murojaat qilmagan 14 ta tashkilotga va o'sha viloyatdagi sizlari bo'limlaringizga necha marta ham murojaat qilgan? 4 marta pulini to'lab topshirgan, o'zi kam ta'minlangan oila ekan. Murojaatchimizga qandaydir bir amaliy yordam bera olamizmi? Albatta, davlat inspeksiyasiga va uning hududiy bo'limlariga fuqarolar tomonidan shikoyat emas, balki turli mavzulardagi o'sha arizalar, murojaatlar bo'lib turadi. Demak, ayniqsa ko'proq murojaatlar ta'kidlaganingizdek o'sha nostrifikatsiyalash masalasida ham bo'ladi. Bu murojaatlar o'sha hujjatlarni qanday tartibda topshirish kerakligi, qanaqa hujjatlar talab etilishligi yoki qancha muddatda amalga oshirilishligi to'g'risidagi murojaatlar asosiy qismi va yuqoridagi e'tirozlar bildirilganmi? E'tirozli holatlar bor albatta, lekin bular hammasi o'sha qonunchilikda belgilangan tartibda, ya'ni yuridik va jismoniy shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi qonun talablaridan kelib chiqqan holda har bitta murojaatchini murojaatiga qonun doirasida javob berib kelinadi. Endi bu qizimizga qanday amaliy yordam berish mumkin? Aynan mana bu fuqaromizga biz
amaliy yordam sifatida tavsiya berishimiz mumkin, maslahat berishimiz mumkinki, ular o'sha O'zbekiston Respublikasidagi oliy ta'lim muassasalarida o'qitiladigan, yuqorida ta'kidlaganimizdek, birinchi kursida O'zbekiston tarixi fanidan 2 semestr davomida o'qitiladi. Mana shu fan dasturi asosida savollarga, ya'ni o'sha fan dasturida keltirilgan asosiy adabiyotlar ga muvofiq tayyorgarlik ko'rishini maslahat beramiz va albatta o'zini bilim saviyasini oshirishni tavsiya qilamiz va shu orqali bemalol topshirish mumkin. Va yana shu yerda bitta narsani aytishimiz mumkinki, bugungi kunda davlat inspeksiyasida mana shu maxsus sinovlarni adolatli, shaffof o'tishini ta'minlash maqsadida onlayn rejimida kompyuter vositalari orqali test sinovlari tashkil etilgan. Demak, barcha video kuzatuv va ekspert komissiyalarni kuzatuvi asosida va hattoki fuqarolarni o'zini ota-onalari yoki qarindoshlari ishtirokida kuzatuvi ostida bemalol sinovlarni topshirishi mumkin. Bu fuqaromiz, demak, bu yaqin vaqt orasida imtihon topshirish uchun, ya'ni maxsus sinovlar topshirish uchun murojaat qilmagan, shuning uchun albatta bemalol topshirishi mumkin. Demak, biz o'sha murojaatchimizga xulosa sifatida aytishimiz mumkin, bugungi kunda aynan diplomlarni nostrifikatsiya qilish bo'yicha ham yoshlarimizga ancha qulayliklar yaratilganligi haqida ma'lumotlar mana inspeksiya vakili tomonidan shu ma'lumotlar taqdim etildi va shunga ko'ra yaxshi tayyorgarlik ko'rgan holda imtihonga tayyorlanib kelishi mumkin. Xorijda ko'pgina davlatlarda oliy o'quv yurtlarini talabalari 3 kun haftada nazariy bilimga ega bo'lsa, o'qigan zohoti amaliyotini ham ko'rar ekanda. Bizda masalan 6 oy o'qish davom etadi, amaliyot keyin yil oxirida 2 oy yoki shu jarayon bo'lgan bir paytlar. Hozir endi aynan universitetda amaliyot bilan nazariya qay darajada bir-biriga bog'liq o'rgatilyapti? Bizda Toshkent davlat yuridik universitetida talabalarimizni amaliyot o'tash tartibi yuridik ta'lim muassasalari talabalarining amaliyot va stajirovkasini o'tash tartibi to'g'risidagi nizom asosida tartibga solinadi. Bu nizom 2013 yil 31 dekabr kuni qabul qilingan bo'lib 2548 son bilan Adliya vazirligidan ro'yxatdan o'tkazilgan. Mazkur nizom asosida talabalarimiz 2 kursdan boshlab o'z amaliyotlarini o'ta boshlaydilar. 2 kursimizda tanishtiruv amaliyoti tashkil etiladi. Bizda asosiy maqsad mana shu tanishtiruv amaliyoti, ya'ni 2 kursda endigina talabalarimiz o'zi mutaxassislik fanlariga kirisha boshlagan vaqtining o'zida talaba 3 xil tashkilotga boradi. O'sha tashkilotda qanday holat ekanligi, ya'ni o'zini o'ylagan orzusidagi ishmi, kasbmi yoki boshqa kasbmi degan savolga o'zi o'sha yerni o'zida ko'rib oladi. Keyingi yildan boshlab, ya'ni 3 kursda malakaviy amaliyot boshlanadi. Bunda o'sha talabalarimiz amaliyot qanday tartibda? Masalan, men oldin o'zim o'qigan davrni hisobga olyapman. Biz o'qigan davrda amaliyot mana bizdan keyin oxirida 2 oy turadi. 2-3 kurslarimizda, ya'ni o'quv jarayoni semestr yakuni bo'yicha yozda tashkil etiladi. Tanishtiruv amaliyoti va malakaviy amaliyot ham 3 kursda. 4 kursimizda esa diplom oldi amaliyoti deb ataladi va bu oxirgi 1 semestr davomida to'liq amaliyot o'taydi. Endi bunda diplom oldi amaliyotida, ya'ni talaba 2-3 kursda ko'rib keladi tashkilotlarni, qaysi tashkilotlarda o'zini kelajakda ko'ryapti, ishlash xohishi bor. O'shanga bog'lab diplom mavzu tanlaydi. O'sha mavzusi asosida, ya'ni talabaga oldindan tushuntiriladi. O'sha mavzusi asosida sud organlarida ishlash xohishi bo'lsa, mavzu tanlaydi va o'sha mavzu asosida bizlar ularni yo'naltiramiz. Hozirgi kunda magistratura bosqichida ham 1 va 2 kurs amaliyot tashkil etamiz. 1 kursimizda malakaviy amaliyot, 2 kursimizda stajirovka bo'ladi. Bu boshqa vuzlarda tashkil etilmaydi. Faqatgina Toshkent davlat yuridik universitetida hozirgi kunda stajirovka deb ataladigan amaliyot turini bir boshqa yangicha ko'rinishi mavjud. Bunda talabalar aynan o'sha borib ish o'rganish davomida kelgusida o'sha yerda ishda qolib ketish emas holatlari ham juda ko'plab uchraydi. Voya oliy suddan kelgan vakilimiz ham bu narsa to'g'risida to'xtalib o'tdilar. Undan tashqari hozirgi kunda universitetda yuqorida gapirib o'tildi. Ko'plab tashkilotlar bilan hamkorlikda aynan
darsdan ajralmagan holda darsdan bo'sh vaqtlarda borib amaliyot o'tashlari tashkil etilyapti. Bu yuqorida sanab o'tilgan amaliyotlardan mutlaqo farq qiladi. Ya'ni darsni o'taydi, darsga kiradi, darsdan chiqib o'zini bo'sh vaqtida borib amaliyot o'taydi. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi bilan tuzilgan bo'lajak prokurorlar klubi, advokatlar palatasi bilan tuzilgan paralegallar klubi, O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi bilan tuzilgan adliya klubi, shuningdek O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis huzuridagi qonunchilik muammolarini tadqiq qilish va parlament tadqiqot instituti huzurida tashkil etilgan yosh qonunshunoslar klubi tashkil etilgan. Mazkur klublarni tashkil etishdan maqsad talabalarimiz o'zi bo'sh vaqtlarida borib o'zlari xohlagan klubga a'zo bo'lgan holda ulardagi shart-sharoitlarni o'rganib, ya'ni kelajakda tayyor kadr bo'lib yetishish amaliyot bilan nazariyani uyg'unligini mana shu nimada hozir ko'rib boryapmiz. Aynan tayyorgarlik jarayonidan o'tadi talabalar. Har bitta olgan nazariy bilimlarni o'sha kunni o'zidayoq borib amaliyotda ko'nikma orttiradi. Bu bilan hozirgi kunda mana shu rivojlantirish choralarini ham ko'ryapmiz. Kelgusida Ichki ishlar vazirligi, Oliy sud, undan tashqari o'sha nodavlat notijorat tashkilotlar bo'lgan tashkilotlar bilan ham bu klub bilan tashkil etish arafasida turibmiz. Hozirda hamkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Bizda o'sha ish beruvchilar bilan birgalikda o'sha dastlabki o'quv reja va dasturlarni ularni buyurtmasiga asosan bevosita biz uni ishlab chiqishimiz va keyinchalik bizda mana 2-kursda tanishtiruv amaliyoti, 3-kursda malaka amaliyoti va 4-kursda bitiruv oldi amaliyoti bevosita joriy etilgan. Ana o'sha amaliyot jarayonlarida bevosita o'sha talabalarni idroki, ularni o'sha iqtidoridan kelib chiqqan holatda talabalik paytidanoq ularni kadr sifatida, nomzod sifatida zaxiraga qabul qilishlari ham bugungi kundagi mana shu mexanizmni afzalligidan dalolat beradi. Yana bir narsani aytib o'tish joiz, yuqoridagi qaror bilan bevosita vasiylik kengashi tashkil qilingan. Ushbu vasiylik kengashi davlatimizdagi barcha sud va huquq muhofaza organlar, davlat va xo'jalik boshqaruv organlarini birinchi rahbarlari bevosita ushbu tarkibga kiritilgan va bugungi kunda mana karyera kunlarida bevosita ushbu ish beruvchilar tomonidan kelayotgan har xil o'sha suhbatlar jarayonida yoki o'zlari misol uchun ish yuzasidan targ'ibot tashviqot qilish natijasida bir qancha talabalarimiz, bitiruvchilarimiz ish bilan ta'minlanyapti. Birgina statistik ma'lumotga e'tibor beradigan bo'lsak, 2013-2014 yillarda Toshkent davlat yuridik universitetini bitiruvchilari 50% ish bilan ta'minlangan. Hozirgi kunga kelib, mana so'nggi oxirgi bitiruvchilarni agar oladigan bo'lsak, 85% dan ortig'i ish bilan ta'minlandi. Bu 35% oshganligini dalolat beradi. Bu nimadan? Albatta, bugungi kunda universitetimizda o'sha bitirayotgan bevosita yuridik kadrlarni sifati bilan bog'liq va bevosita ish beruvchilarni ham tegishli ravishda talablari kuchayganligi va ularni jozibadorligi oshganligi. Jozibadorligi oshganligi nimada? Birinchi navbatda yuqoridagi savol kelib chiqdi. Ana o'sha ish beruvchi tomonidan o'sha bevosita o'sha nomzodga beriladigan imtiyozlar nimadan iborat? Shu maoshi, unga berilgan ta'tillari yoki boshqa rag'batlantiruvchi boshqa bir imtiyozlar masalasida bir qancha yengilliklar va misol uchun o'sha aynan nomzodga nisbatan qo'yilgan talablarda bevosita unga juda katta imtiyozlar berildi. Shu nuqtai nazardan bugungi kunda bizni bitiruvchilarimiz mana bugungi kunda aytib o'tishlari joiz har haftada u yoki bu ish beruvchilar ya'ni sud va huquq muhofaza organlar, davlat va xo'jalik organlari kelib bevosita bitiruvchilar bilan suhbatlashadi. Shu darajada bo'ldiki, hozir ish beruvchilar tomonidan bitiruvchilarimizni bevosita qaysidir ma'noda o'sha tanlash jarayonida turli xil raqobatga kirishib ketish holatlari aniqlayapti. Katta rahmat. Endi talabalarga bir savol bilan murojaat qilmoqchi edim. Talabalar, sizlar mana amaliyotga jo'natilishi haqida aytildi. Borgansizlar amaliyotga. Mana shu Oliy sud, adliya tizimi, prokuraturaga borganingizda o'sha tashkilotlarga, tuman sudlariga yoki tuman prokuraturalariga yoki boshqa idoralarga amaliyotga borganlaringizda sizlarga shart-sharoit yaratildimi? Qanchalik darajada ish o'rganib kelish imkoniyatiga ega bo'ldingiz? Toshkent davlat yuridik universiteti bitiruvchisi Kenjay Zufar bo'laman. Biz o'tgan yili bitiruv o'sha amaliyotini o'tgan paytimizda men shaxsan o'zim Farg'ona viloyatidanman. O'zimizda tegishliligi bo'yicha tuman prokuraturasida amaliyot o'tadim. Bu amaliyot
talaba uchun shaxsiy fikrim juda ham muhim deb o'ylayman. Chunki qonunlarni o'sha universitetda olingan nazariy bilimlarni amaliyotda sinash, nazariy bilimlarni amaliyotda qo'llash talaba uchun juda ham katta bir maktab vazifasini o'taydi. Demak, u yerga borganimda men o'sha prokuror yordamchilari bo'ladi, yo'qda prokuror o'rinbosarlari, tergov bo'limi bo'ladi. O'sha yerda bir maxsus o'sha insonga biriktirilasiz va u sizga ustoz vazifasini o'taydi. Universitetda ustozlarimiz bo'lsa, amaliyot joyida ular ustozlik vazifasini o'taydi. O'sha barcha o'sha prokuratura organlaridagi yo bo'lmasa o'sha qaysi amaliyot o'tash uchun borgan tashkilotingizdagi barcha organni o'sha funksiyalari, o'sha vazifalari haqida ma'lumot berib, o'sha amaliyotingiz tugaguncha sizga barcha o'sha ish jarayonini o'rgatadi. Demak, talaba uchun qoniqtirdagi sharoit, u yerdagi xodimlar sizga munosabati. Albatta. Toshkent davlat yuridik universitetida o'quv jarayoni ham bevosita amaliyot bilan uzviy bog'liqlikda tashkil etilganligi to'g'risida ozgina ma'lumot bermoqchi edim. Bizning universitetimiz 2013-yilda Toshkent davlat yuridik instituti zamirida universitet maqomini oldi. Shundan so'ng modul tizimiga, o'qitishning modul tizimiga o'tganmiz. Modul tizimi takomillashib boryapti haligacha. Hozirgi kunda yutuqlarimiz sifatida shularni aytishim mumkinki, avvalgi tizimdan farqli ravishda barcha o'quv mashg'ulotlari amaliyot bilan uzviy bog'liqlikda olib boriladi. Bunda seminar mashg'ulotlaridan tashqari fanni o'ziga xos xususiyatlardan kelib chiqib, amaliy mashg'ulotlar ham qo'shiladi. Undan tashqari faqat o'sha nazariy qoidalarni darslikdan o'qib, yodlab, tushunib, tahlil qilishdan farqli ravishda nazariya ham amaliyotga yo'naltirilgan shaklda amalga oshiriladi. Bundan tashqari huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari yoki bo'lmasam ishlab turgan, masalan, advokatlik faoliyatini olib borayotgan yoki yurist konsul bo'lib ishlab turgan shu ta'lim sohasiga ham qiziqqan xodimlar soatbay yoki 025 o'rindoshlik asosida kelib bizda dars o'tib ketishadi. Bu o'quvchilar uchun juda katta maktab. Ular o'sha mavjud hozir universitetimizdagi ilmiy maktablardan tashqari amaliy maktablarni ham bevosita foydalanib shu kerakli amaliy bilimlarni ham olishiga imkon yaratiladi. Bundan tashqari biz har o'quv yilining boshida master-klasslarni rejalarini tuzamiz. Ya'ni qaysi fan o'tilayotganligiga qarab kafedralar shu sohada ko'zga ko'ringan yetuk amaliyot xodimlarini jalb qilishadi. Ular shu mavzularda o'zini ixtisosligidan ishlab turgan joydagi kelib chiqib, tegishli mavzularni amaliyot bilan bog'liqlikda bolalarga tushuntirib berishadi. O'zim o'qituvchi sifatida mana sifatda aytishim mumkin. Amaliyot xodimlari bilan biz seminar leksiyalar tashkil qilganimizda bolalar juda ham katta qiziqish bilan eshitishadi uni va to'g'risini aytsam, bizda hozir mana an'anaviy ta'lim usuli deyarli qolmagan. Maqtanish ma'nosida aytmayapman. Yangicha umuman mana shu qo'llanilayotgan tizim boshqacha mexanizm asosida ishlayapti deyishim mumkin. O'zimni o'sha bitirgan paytlarimni eslab, hozirgi talabalarga biza o'qituvchilar tatbiq qilayotgan usullarni tahlil qilib shu xulosani aytmoqchiman. Bundan tashqari yuridik klinikamiz bor. Mana shu yuridik klinika hozir har hafta shanba yakshanba kunlari o'zi Toshkentga yaqin bo'lgan bo'lganligi uchun Toshkent viloyatini hududlariga borib sayyor qabullar uyushtiryapti. Bunda o'sha tajribali pedagog xodimlar bilan, amaliyotni yaxshi biladigan xodimlardan mana o'sha Toshkent viloyatidagi Adliya vazirligini boshqarmasini xodimlari bilan, advokatlar palatasini o'sha juda ham tajribali advokatlar bilan birgalikda yoshlar ittifoqini faol ishtirokchilari yoki o'zi umuman shu amaliyotga ham boshqa talabalarga nisbatan ko'p qiziqishi baland bo'lgan talabalar ham borib, teng baravar shu mutaxassislar bilan birgalikda konsultatsiyalar berishyapti. O'sha joyida kerakli hujjatlarni to'ldirib berishyapti, arizalar yozib berishyapti. Bu talabalar uchun juda ham katta maktab deb o'ylayman. Bu ham mana shu yuridik klinikan faoliyat olib borayotgan ham universitetimizda kelajakda shu talabalarni bitirishi bilanoq kerakli kadr sifatida amaliy ko'nikmaga, malakaga ega kadr sifatida biron joyga ishga kirishiga katta ko'mak beradi. Toshkent davlat yuridik universiteti 4-kurs bitiruvchi talabasi Baxtiyor Bekzodman. Shu bizga ishga kirishda prokuratura organlariga ishga kirishda bizga yaratilgan qulayliklar to'g'risida
to'xtalib o'tmoqchiman. 2017-yil sentyabr oyida Toshkent davlat universiteti qoshidagi bo'lajak prokurorlar klubi tashkil etildi. Ushbu klub orqali biz prokuratura organlari tizimini yana ham yaqinroq o'rganib bordik. Ushbu amaliyot bilan yaqindan tanishib chiqdik. Ushbu klub orqali hozirda biz ishga kirishda ancha qulayliklar yaratildi. Bunga misol qilib oladigan bo'lsak, o'sha ishga kirishda o'rganiladigan bizni amaliy ko'nikmalarimiz oldindan o'rganilib kelinmoqda. Tashkil etilgan bo'lajak prokurorlar klubiga a'zo bo'ldim. Ushbu klub orqali men prokuratura organlaridagi faoliyat bilan yaqindan tanishib, menda ushbu sohaga qiziqish ancha uyg'ondi. Hozirgi kunda men shu prokuratura organlari sohasiga ishga kirib, xizmat qilish niyatim bor. Mana yuridik kollejda ta'sir olayotgan talabalarimiz bizaga bevosita kelib amaliyot o'tib ketadi. Shu amaliyot paytida o'tash davrida ular har bir o'sha talaba o'zining ko'maki, o'zining ilmi bilan mana shu sudga bo'lgan va boshqa sohada qiziqishini bildirib ketishi bilan ajralib qoladi. Ya'ni bir talaba sudga kelib amaliyot o'tgani bo'ladi yo boshqa sohadan amaliyot o'tib kelgani bo'ladi, o'zining fikrini bevosita bildirib ketadi bizagaki, mana shu sudga ishga olishi uchun men ishga qiziqdim, qabul qilish uchun nima qilish kerak degan talabni o'zlari qo'yishadi. Lekin aksariyat holatlarda achinarli bo'lsam ro'y-rost aytamanki, u sohaga umuman, ya'ni yuridik kollejda o'qigani bilan yuridik soha bo'yicha ishlagis niyati yo'q. Shuning uchun mani eng avvalo shu mani fikrim shundan iboratki, ota-onalar ayniqsa bizani o'zbek mentalitetidan kelib chiqib, ota-onalar tanlab berishadi. Bola kelajakda kim bo'lish kerak, qaysi sohada o'qish kerak, qaysi sohani egasi bo'lish kerak, mutaxassis bo'lish kerak degan fikr oldin bizada yo'g'rilgan. Endi shuni aytmoqchi bo'lganimki, bevosita bolani ham fikrini olish kerak. Inobatga olib, shaxsiy qiziqishini o'rganish. Shaxsiy qiziqishini, qaysi soha bo'yicha mutaxassis bo'lishini bilish kerak. Keyin shu yo'nalish bo'yicha uni o'qishga va ishga joylash maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki qiziqish uchun emas, shunchaki men ishlashim kerak ekan, ota-onam aytdi, o'qidim endi shuncha, men o'qishim kerak edi, o'qidim, endi ishlashim kerak ekan, ishlayman deydigan maqsadda ishga kirgan shaxs u mutaxassis bo'lmaydi. Qiziqmaydi, shunchaki borib ishga kelib ketishi bilan u ish bermaydi. Adliya vazirligidan kelgan vakilimizga menda bir savol bor edi. Bugungi kunda hamma tashkilotlarda yurist ish o'rinlari bor. Shu paytgacha yuridik institutda, yuridik universitetda shu bo'yicha bitirgan yurist mutaxassislarimiz biron tashkilotga yurist bo'lish haqida aytsa rozi bo'lib bormasdi. Nimagaki o'sha oylik maosh kammi yoki unchalik qiziqarli ish bo'lmagani uchunmi bilmadim. Lekin shu amaliyotda sinalganda yurist bo'lishni ko'pincha xohlamaydi. Masalan, huquqni muhofaza qiluvchi organlar bo'lsa, boradi, juda xohlaydi. Lekin o'sha hokimiyatda yoki bironta tashkilotda, sesda deymizmi, universitet deymizmi, boshqa tashkilotda deymizmi, yurist lavozimiga borishni unchalik xohlamaydi. Bugungi kunda bu shtat bo'yicha ham bir o'zgarishlar bo'ldi menimcha. Hozirgi kunda qanaqa shu tashkilotlardagi yuristlik bo'yicha ham qandaydir qancha vakansiyalar, bo'sh ish o'rinlar bor. Bu ish o'rnini ham oylik maoshlarini ko'tarish yoki mutaxassislarimiz borib ishlashga qiziqadigan bir sohaga aylantirish bo'yicha ham ishlar olib borilyaptimi? Vaholanki bugungi kunda juda ham muhim har bir tashkilotda yuristning faoliyati. O'tgan yil 2017-yilda o'sha prezidentimizning qarori qabul qilingan, shu davlat organlari va tashkilotlarida yuridik xizmatni yanada faoliyatini yanada takomillashtirish masalalari bo'yicha asosan bu masalada o'sha rag'batlantiruvchi usullardan foydalangan holda shu yuridik xizmatni nufuzini ko'tarishga qaratilgan bir qator choralar belgilandi. Masalan, o'sha adliya organlari muassasalari xodimlariga beriladigan martaba darajalaridan berish, uzoq yillik xizmat qilganligi uchun ustama haqlar to'lash, keyin o'sha sudlarda qatnashib yutgan o'sha ishlari bo'yicha ma'lum bir foizlarda ularga o'sha yana to'lovlar amalga oshirish, keyin oylik ish haqlari rezervlarini ko'tarish bo'yicha rag'batlantiruvchi choralar belgilandi. Bundan tashqari o'sha tashkilot yuridik xizmat xodimlarini ish faoliyatini o'sha muvofiqlashtirib borish masalasi Adliya vazirligiga alohida vazifa sifatida biriktirildi.
Bundan tashqari yuridik xizmat xodimlarini ishga tayyorlash lavozimidan ozod qilishdi. O'sha tashkilot rahbari o'sha tegishli adliya organi bilan kelishilgan holda lavozimga tayyorlash yoki ishdan bo'shatish masalasini ham ko'rib chiqish masalalari belgilandi. Yuridik xizmat sohasida o'rta ta'limni bitirayotgan yoshlarimiz ham ishga joylashishi mumkinmi? Aynan korxona tashkilotlari huquqshunoslar tayinlanishi belgilangan ushbu qaror bilan. Demak, u o'rta maxsuslar uchun emas, yurist konsultant, yurist maslahatchi faqat oliy ma'lumotli bo'lish kerak bo'ladi. Darhaqiqat yuqorida to'g'ri ta'kidlandi. Bir narsani tushunishimiz kerak, Toshkent davlat yuridik universiteti faqatgina sud va huquqni muhofaza qiluvchi organlar uchun kadrlar tanlab bermaydi, balki o'sha xususiy sektorda bo'lgan mavjud bo'lgan bir qator tashkilotlarga ham yuqori malakali yuridik kadrlarni tayyorlab berishda faol hisoblanadi. Jumladan mana bugungi kunda shunaqa bir tendensiya shakllandiki, so'nggi 1-2 yilda o'sha 3-4 tilni mukammal biladigan, bilimi yaxshi talabalar xususiy sektorga ko'proq jalb qilinishi amaliyotda ko'zda tutilyapti. Xususan mana o'sha GM yoki Lukoil yoki Artel kompaniyalarida ham juda katta mana shu yuridik kadrlarga bo'lgan ehtiyoj yuqori. Va o'z-o'zidan ulardagi o'sha maoshlarining yuqori bo'lganligi sababli va ulardagi imtiyoz nisbatan yuqoriroq bo'lgani sababli o'z-o'zidan eng elita talabalar ana o'sha xususiy sektordagi kompaniyalar firmalarga yuriskonsul lavozimiga jalb qilinyapti. Va qolaversa yuqorida aytib o'tdingiz, o'sha boshqa davlat tashkilotlarida yuriskonsul lavozimiga qiziqish kam deb aytib o'tdingiz. Menimcha bugungi kunda aynan o'sha boshqa davlat tashkilotlaridagi yuriskonsul lavozimlarida hozir juda ham ko'p yosh yuridik kadrlarimiz faoliyat ko'rsatib kelyapti. Va bir paytning o'zida mana ham magistraturada tahsil oladi va o'sha yerda yarim stavkada o'sha yuriskonsul lavozimida faoliyat yuritib kelyapti. Yana bir yangilik sifatida aytib o'tish joiz, yaqindagina prezidentimiz qarorlari bilan yuridik universiteti huzurida 6 oylik qayta o'sha tayyorlash kursi tashkil qilinadi. Ushbu keyingi yildan faoliyat yuritish ko'zda tutilgan ushbu qayta tayyorlash o'sha instituti sifatida nazarda tutilgan kurs bevosita non yuridik bo'lgan oliy ma'lumotga ega bo'lgan kadrlarni qabul qiladi va 6 oydan so'ng uni bevosita o'sha yurist sifatida unga diplom beradi. Lekin faqat bitta narsani alohida ta'kidlash joiz, ushbu diplom o'sha tegishli ravishda qonunlarimizda ko'rsatilgan bu o'sha prokuratura idoralarida yoki o'sha sud organlarida oliy yuridik ma'lumotga talab qilinishi nazarda tutilmagan boshqa sohalarda, ya'ni o'sha firmalarda, tashkilotlarda yuriskonsul lavozimida ishlash mumkin bo'lgan holatlarni bevosita o'sha mumkin bo'lgan holatda diplom berib, ularni keyinchalik yuriskonsul sifatida mavjud bo'lgan joylarni to'ldirish maqsadida shakllantirilgan asosiy bir institutlardan biri hisoblanadi. Demak, o'sha huquqshunoslik sohasiga qiziquvchi yoshlarimiz uchun bu ham bir katta imkoniyat hisoblanadi, ayni shu sohada ishlash uchun. Endi yuridik universitet xodimlariga, o'qituvchilariga bir savolimiz bor. Mana magistraturani bitirayotgan talabalar, ular tomonidan qilingan tadqiqotlarning amaliyotga joriy qilingan holatlari ham bormi? Shunday bo'lsa, bir ikkita misollar bilan aytsangiz. Chunki ancha-muncha magistrlarimiz bitirdi shu paytgacha. Xo'p, darhaqiqat yuqorida o'rinli savol berdingiz. Bugungi kunda magistratura bosqichini birinchi bosqichida tegishli ravishda amaliyotchi ish beruvchilarni bevosita o'sha buyurtmasiga asosan dissertatsiya mavzulari bazasi shakllantiriladi. Ushbu dissertatsiya mavzusi bazasi shakllantirilgandan so'ng tegishli magistr talabalari ushbu mavzularni olganda 2 yil davomida tadqiqot olib boradilar. Ushbu tadqiqot olib borish natijasida nafaqat nazariy balki amaliy bilimlarni shakllantirish va o'sha mavjud amaliyotdagi muammolarni aniqlash va ularni bartaraf qilish yo'lida tegishli ravishda o'sha amaliyot joylarida ham o'sha amaliyot o'tash joriy qilingan. Bundan tashqari dissertatsiyani himoya qilish, ya'ni 2-chi kurs so'ngisida dissertatsiyani himoya qilish jarayonlari amalga oshirilgan paytda o'sha imtihon komissiyasi a'zolarini
60% dan oshig'i amaliyotchi mutaxassislar hisoblanadi. Va u yerda o'sha tegishli ravishda deputatlar, ishlab chiqarish xodimlari, mutaxassislar, sud va huquq muhofaza organlari, advokatlar ishtirokida ushbu komissiya shakllantiriladi. Va u yoki bu magistr dissertatsiyasini xulosa qismida takliflar tayyorlanadi albatta. Ushbu takliflar u yoki bu qonunchilikka o'zgartirish yoki qo'shimchalar kiritish yoki qaysidir mavjud bir ishlab chiqarish jarayonida huquqiy normativ hujjatlarni ekspertizadan o'tkazish yoki ma'lum bir ravishda ularga yangi takliflar kiritish yuzasidan o'zlarini fikr mulohazasini bildiradi. Va u o'sha o'tirgan komissiya a'zolaridan bevosita keyinchalik inobatga olgan holatda o'zlarini faoliyatlaridan kelib chiqib amaliyotga tatbiq qilish uchun muhim manba sifatida xizmat qilishi mumkin. Undan tashqari, men yuqorida aytib o'tdim, bizda yangi o'sha prezidentimiz qarori bilan keyinchalik 1 yillik magistratura tizimi joriy etildi va o'sha 1 yillik magistratura tizimi joriy etilishi ham bevosita amaliyotga yo'rilgan tarzda amalga oshirilishi va kelgusida ish beruvchi o'sha va magistr talaba o'rtasida uzviy aloqani ta'minlash maqsadida qilingan asosiy qadamlardan biri deb o'ylayman. Endi shu o'rinda yana bir savol tug'iladi. Bugungi kunda mana biz dasturlarimizda olib borganimizda mehnat muhofazasi masalasida juda ko'p e'tiroz chiqyapti yoshlardan. Nimaga desangiz, o'sha masalan tekstil fabrikalarida ishlayotgan yoshlarimiz ishga kiradi, ishini tashlab ketadi. Nimaga desangiz, u yerda mehnat muhofazasi talablari bajarilmaganligi holatlari bor. Aynan yuridik universitetning magistratura bo'limida shu mavzu ham bo'yicha ham tadqiqot olib borilyaptimi va bu bo'yicha qandaydir bir yechim bo'ladi deb hisoblaysizlar? Hozirda mehnat huquqi kafedrasida o'sha 7 nafar magistratura talabalari tomonidan magistrlik dissertatsiyasi hozir amalga oshirib borilmoqda. Bu magistrlik dissertatsiyasi ko'proq o'sha eng dolzarb mavzular, masalan, hozirgi kunda O'zbekiston mehnat qonunchiligi uchun yangilik bo'lgan, ya'ni aholi bandligini ta'minlashdagi nodavlat notijorat tashkilotlar, ya'ni recruiting agentliklari bo'yicha hozir magistrlarimiz ilmiy ish qilyapti. Ya'ni bu recruiting agentliklari bu ham bu mehnat qonunchiligidagi yangilik hisoblanadi. Ya'ni aholini ish bilan ta'minlashda nafaqat davlat, balki boshqa nodavlat notijorat tashkilotlar ham aholi bandligini ta'minlashda muhim rol tutadi. Shu bo'yicha hozir magistrlarimiz magistrlik dissertatsiyasi yozishmoqda. Bundan tashqari yana bir o'sha yangiliklardan biri bu mehnat migratsiyasi bo'yicha hozir, ya'ni mehnat migratsiyasi ham bilamiz, eng dolzarb mavzulardan biri. Normativ huquqiy hujjatlar muhokamasi portal, ya'ni regulation.gov.uz saytida ham bevosita mehnat migratsiyasi to'g'risida qonun loyihasi ko'rib o'tildi. Ya'ni hozirgi yana bir magistrimiz bevosita shu mehnat migratsiyasi bo'yicha, hamda o'sha siz yuqorida aytib o'tganingiz mehnat muhofazasi, ya'ni yana bir magistrimiz korxonalarda xodimlar mehnatini muhofaza qilish masalalariga bag'ishlangan o'z magistrlik dissertatsiyasini amalga oshirmoqda. U bevosita chet el xorijiy mamlakatlari tajribasi, masalan o'sha Yevropa mamlakatlari, bundan tashqari Osiyo, ya'ni Janubiy Koreya, Yaponiya qonunchiligini o'rgangan holda mehnat muhofazasini tahlil qilib, qonunchilikka takliflar ishlab chiqilmoqda. Demak, o'sha to'qimachilik bugungi kunda juda ko'plab bizning mamlakatimizda har bir viloyatda ochilyapti. To'qimachilik fabrikalari, to'qimachilik bo'yicha ishlaydigan fabrikalar, tikuvchilik fabrikalari. Xuddi shu soha bo'yicha ish o'rni ochilayotgandan yoshlarimiz juda xursand, lekin ayrimlarida, endi hammasida deb bo'lmaydi, ayrimlarida shu muammo juda o'tkirlashgan, keskinlashgan desak ham bo'ladi. Chunki yoshlarimiz borib ishlash imkonini topa olmayapti. Ya'ni sog'ligiga zarar keltirayotgan jihatlar ham bor. Demak, sizlarga o'sha taklifimiz o'zimiz tajribamizdan kelib chiqib, aynan bizning mamlakatimizda rivojlanayotgan ish o'rinlari, rivojlanayotgan korxona tashkilotlaridagi mehnat muhofazasi masalasiga ham bir e'tibor qaratilsa, yana ham yaxshi bo'lardi. Qonunchilikda bu ham qonunchilikda o'z aksini topgan, mehnat qonunchiligida bundan tashqari mehnat muhofaza qilish to'g'risidagi qonun, bundan tashqari boshqa bir qator normativ huquqiy hujjatlarda bu o'z aksini topgan. Lekin uni amaliyotdagi ifodasi balki siz aytayotgandek ba'zi bir tarmoq sohalarida oqsayotgan bo'lishi mumkin. Lekin bularning barchasi qonunchiligimizda nazarda tutilgan. To'rtinchi kurs bitiruvchilari bevosita bitirish uchun, diplom olish uchun bitiruv malaka ishlarini yozganmiz va himoya qilganmiz. Shu xususda meni ham diplom bitiruv malaka ishi mavzuim xalqaro mehnat standartlari
bilan bog'liq. Ya'ni bu xalqaro mehnat standartlari mehnatni xalqaro miqyosda tartibga solishda o'rnatib qo'yilgan ma'lum bir standartlarni o'z ichiga oladi. Ularning asosiy ijodkori sifatida xalqaro mehnat tashkilotini olishimiz mumkin. Endi aynan siz aytib o'tayotgan narsa, ya'ni bir tikuvchilik sexlari korxonalarida fuqarolarni mehnatini muhofazasi yetarli darajada emasligidan shikoyat qilishayotgan bo'lsa, bu borada bularning ustidan nazoratni kuchaytirishni ko'rib chiqish kerak deb o'ylayman. Bu borada ma'lumki, Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi qoshida mehnat huquqi inspeksiyasi bor. Shularning faoliyatini qaytadan tashkil qilish kerakmi, bu borada kuchaytirish kerakmi? Keyin bundan tashqari, hozirgi kunda prezidentimiz 2017-yilda chiqargan qarorlari bilan xalqaro mehnat tashkilotini yana 10 ta konvensiyalarini ratifikatsiya qilish va ularni milliy qonunchiligimizga implementatsiya qilish choralari ko'zda tutilgan. Bu konvensiyalarni orasida ikkitasini, ya'ni savdo va ishlab chiqarishda mehnat inspeksiyasi va qishloq xo'jaligida mehnat inspeksiyasi to'g'risida konvensiyalarni alohida ta'kidlab o'tish kerak. Bu konvensiyalarda shunday huquqlar berilganki, mehnat inspeksiyalariga, ya'ni bular tashkilot va korxonalarga kunni xohlagan paytida tekshirish maqsadida kirishi, ish beruvchilar yoki xodimlar bilan bevosita suhbatlar o'tkazib, bulardan olingan ma'lumotlar to'g'risida mazkur sohada vakolatli organlarga ma'lumot berish huquqlariga ega. Menimcha shu narsalarni ko'proq o'rganib chiqib yo'lga qo'yish kerak. Shunaqa savollar kelib chiqmasligi uchun. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligidan vakilimiz ishtirok etyapti. Bu fikrlarga qanday bir munosabat bildirasiz? Mehnat muhofazasi bo'yicha ko'p savollar bo'lmoqda. Ayni paytda mehnat muhofazasi bo'yicha inspeksiyasi hamda davlat mehnat huquq inspeksiyasi Toshkent shahri bo'yicha nafaqat davlat korxonada, balki xo'jalik subyektlari ham monitoring o'tkazib, o'rganish ishlarini amalga oshiryapti. Masalan, mehnat muhofaza bo'yicha shart-sharoitlar o'rganilmoqda shu masala bo'yicha. Agarda biron bir kamchilik aniqlangan holda yozma ko'rsatmalar berilib, ushbu korxona rahbarlariga joyida shu kamchiliklar bartaraf qilinmoqda. Masalan, Toshkent shahri bo'yicha joriy yilning o'tgan davrida qancha shikoyatlar tushdi shu aynan mehnat muhofazasi bo'yicha? Aynan mehnat muhofazasi bo'yicha o'tgan davr mobaynida 30 dan oshiq ariza shikoyatlar tushgan, именно shart-sharoitlari bo'yicha korxonalardan. Qanchalik darajada bir bartaraf etildi bu? Masalan, o'sha korxona to'xtatildimi, nimadir? Har bir murojaat to'laqonli o'rganib chiqildi, o'z vaqtida javob berildi. Murojaatlarning 100%dan 90%ida kamchiliklar bartaraf qilinib, ustasini topmagan vaziyatlar ham bo'lgan. Hurmatli teletomoshabinlar, bugun ko'tarilgan masalalar juda dolzarb. Chunki insoniyat har doim adolat izlaydi. Bugungi kunda yosh mutaxassislarimizni ish bilan ta'minlash esa eng dolzarb vazifalarimizdan biridir. Shuning bilan dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, omon bo'ling.